Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Omonmisiz? Sizlarni Oynai jahon orqali ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, shodman. Azizlar, sizlar mana bu videoda valyuta kurslari bilan tanishmoqdasiz. Iltimos, videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, o'z yaqinlaringizga yuborishda bardavom bo'ling. Har bir kadrni ortida katta mashaqqat bor, katta mehnat bor. Shunday ekan, iltimos, arzimagan kamtarona mehnatimizni qadrlab, bittadan like ni bosib, kommentariyada o'z chiroyligina fikrlaringizni bildirib qolasizlar degan umiddaman. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Xayrlashmaymiz, keyingi efirgacha deymiz. O'zlaringizni ehtiyot qilingizlar.